Assalomu alaykum, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilyapsiz va hozirgi dasturimizda dunyodagi hamma odam ham qila olmaydigan, ko'pchilikni qo'ldan kelmaydigan ish, 1% odam qila olaydi xolos, qolganlar qila olmaydi deb olimlar aytishyapti. Mana shu haqida video bo'ladi. Hozir videoni ko'rib, yoqsa like, yoqmasa dislike bosib qo'yasiz va kanalimizga agarda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini ham bosib qo'yishingizni so'rayman. Demak, videoni ko'rib, tomosha qiling, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Faqatgina 1% insonlargina bunday qila oladi. Ma'lum bo'lishicha, insonlar orasida g'ayritabiiylar ham uchrab turar ekan. Eng qizig'i, ularni bunday ekanini hatto o'zlari ham sezishmas ekan. Biz bugun fantastik kinolardagidek qobiliyatlarni emas, balki har biringiz bajara oladigan narsalar haqida ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Bu sohadan turadigan. Ikki oldin bilaksiz bo'lgandi. Natijasi zo'r. Ikki oldin holat qanday? Mana. Mana shu ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'q ikki oldin. Hozir mana hozir men sizga hozir yana tijodan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat sud ishi boshlaganman. Omoshuvlarga hech ikkilanmasa olaveringlar, foydasi bor. Achimaysizlar. Tilni trubka shaklida bukish. Bolalikka qaytadigan bo'lsangiz, yoshligingizda qaysidir o'rtog'ingiz tilini qoyil maqom tarzda buki olganini, ming urinsangiz ham buni takrorlay olmagan holatlarni eslaysiz albatta. Ko'plab yillar mobaynida tilni trubka qilib bukish xislati nasldan naslga o'tadi deb aytishgandi. Lekin bu noto'g'ri ekanini isbotlab berishdi. Nimagaki ayrim egizaklarning biri tilini trubka qilib buki oladi, ikkinchisi esa yo'q. 70% hollarda egizaklarning ikkalasi ham tilini buki olgan bo'lsa, qolgan 30% esa ulardan biri bunday qila olmagan. Egizaklar geni bir xil bo'ladi, demak bu xislat nasldan naslga o'tadi deb bo'lmaydi. Ekspertlar ham bu xislatga genlar ta'siri juda kam ekanini, aksincha bu xislat tashqi ta'sirlar natijasida paydo bo'lishini aytishmoqda. Egiluvchilik har biringizni juda ham egiluvchan do'stingiz yoki tanishingiz borligini, har bir joyda jimjiloq barmog'ini bilagiga tekkizadigan yoki oyoq panjalarini teskari tarafga aylantira oladigan odamlar uchrab turadi. Ehtimol siz ham bunday qila olarsiz, lekin bu jarayon sizda juda ham og'riqli kechadi. Egiluvchan odamlar esa bunday tur yuklarni bemalol bajara oladilar. Bu xislat tashqi ta'sirlar natijasida emas, aynan genlar orqali o'tadi. Agarda sizda egiluvchilik xislati bo'lsa, sizning otangiz yoki onangizda ham aynan shu xislat borligi aniq. Sankt-Peterburgda yurgan vatandoshlarimiz uchun maxsus Sultan Barber Shop'iga O'zbekiston havosini olib kelgan eng zo'r 4ta barberlar soch va soqolingizni eng yuqori sifatda parashlash uchun yetib kelishdi. Sultan Barber Shop'ida sultonlardek dam olishingiz uchun choy, kofe va kalyan bepul tayyorlab beriladi. Bizda zerikmasligingiz uchun tekinga PlayStation o'ynab kutib turishingiz mumkin. Soch va soqolingizni siz aytgandek yoki xohishingizga qarab sizga yarashadigan oxirgi modada parashlab qo'yishadi. Eng asosiysi, agar sizga prichёска yoqmasa, pul bermaysiz. Foiz garantiya. Qitqilash. Qo'ltiq osti, qorin yoki oyoq panjalarini sizni nozik nuqtalaringiz deb bemalol aytsak bo'laveradi. Agarda kimdir bu joylarga tegsa, siz tinimsiz kulib qitqilashni bas qilishini aytishingiz aniq, balki yoki opalaringiz sizni qitqilab jazolashgandir ham. Balki do'stlaringiz shunday hazil qilishni yoqtirishar. Nima bo'lsa ham har birimiz bunday holni boshimizdan o'tkazganmiz. Har bir inson tanasida uni kulishga undovchi nuqtalar bo'ladi. Agarda o'zingizni qitqilasangiz, hech narsa sodir bo'lmaydi, to'g'rimi? Olimlarning fikricha bunga sabab inson miyasini sodir bo'layotgan narsani oldindan ko'ra bilishidadir. Qitqilash miya oldindan bila olmaydigan ta'sirlar natijasida paydo bo'lar ekan. O'zimizni qitqilayotib qo'limiz qayerda turishini oldindan bilamiz. Shuning uchun ham bu hol bizni kulishga majburlay olmaydi. Oyoq harakatlari. Bizni tanamiz juda mukammal qilib yaratilgan. Biz esa buni shundayligicha qabul qilib o'rganganmiz. Inson miyasi eng kuchli kompyuterlardan ham kuchliroq. Miyamiz bir vaqtni o'zida minglab amallarni bajaradi. Biz buni hatto sezmaymiz ham. Hozir ham sizning miyangiz ekrandagi tasvirlarni ko'rish, ovozlarni eshitish, nafas olishni ta'minlash, tanangizni bir maromda ushlab turish kabi amallarni bajaryapti. Lekin miyaning ham ishlash chegarasi bo'ladi. Masalan, bir vaqtning o'zida turli topshiriqlarni bajarishini olaylik. Biz bitta qo'lda suv, ikkinchisida ovqatni ushlashni aytmayapmiz.
Hozir sizga o'rningizdan turib, o'ng oyog'ingizni ko'tarib, soat strelkasi bo'ylab aylanishingizni iltimos qilmoqchimiz. Juda ham oson, to'g'rimi? Endi bu topshiriqqa qo'shimcha qilib bitta qo'lingiz bilan havoda 6 raqamini chizishingizni ham so'raymiz. Ko'rdingizmi? Oyoq o'z yo'nalishini o'zgartirib, qo'lga qarab harakatlana boshladi, to'g'rimi? Nima sababdan bunday bo'lganini aytib o'tsak, bunga sabab bizning miyamiz bunday harakatlarni bajara olmasligida. Mabodo siz buni uddalagan bo'lsangiz, unda siz miyangizdan jarohat olgansiz yoki sizni miyangiz boshqalarningki umuman o'xshamaydi. Ikki tarafga inson ko'zlari juda ajoyib narsa, biz olamni turli ranglarda aniq va tiniq holda ko'ramiz. Eng zamonaviy kameralar ham inson ko'zlariga tenglasha olmaydi, lekin bu ko'zlarning ham ojiz taraflari bor. Bu ko'zlar xuddi bir jamoadagi harakatlanadi. Ikkovi ham bir tarafga barvarga qaraydi. Inson ko'zlari bu qalamon ko'zlarga o'xshamaydi. Bu qalamonlar bir vaqtni o'zida har tarafga qaray oladi, lekin ayrim insonlar buni ham uddalay oladilar. Bu insonlar erinchoq ko'zlar nomli sindromdan aziyat chekadigan insonlardir. Bu sindromga chalingan inson ko'zlaridagi mushaklar jamoa bo'lib harakatlana olmaydi. Shuning uchun ham ular ko'zlari har tarafga qarayotgandek tuyuladi. Quloqlarni qimirlatish. Men vrach bo'lmasam ham inson yuzida ko'plab mushaklar borligini bilaman. Bu mushaklar ovqatlanish, kulish, yig'lash kabi amallarni bajarishimiz uchun kerak bo'ladi. Yuzning har bir harakati ko'plab mushaklar harakatlanishi oqibatida ro'y beradi. Yuz mushaklari uchun eng qiyin masala bu bitta qoshni yuqoriga ko'tarish deb aytishadi. Quloqlarni qimirlatishchi. Bunisiga nima deysiz? Hamma ham bunday qila olmaydi. Bunga evolyutsiya sabab. Insonlar evolyutsiyasi natijasida quloqlarni qimirlatishni keraksiz hislat deb undan voz kechgan. Hozir kunda har 5 ta odamdan bittasigina quloqlarni qimirlata oladi xolos. Bu degani bunday insonlar evolyutsiyaga uchramagan degani emas, shunchaki ular ayrim mushaklarni boshqara oladilar degani xolos. Kulsangiz yoki qoshlaringizni yuqoriga ko'tarsangiz, bu mushaklar harakatini his qilasiz. Ana shu mushaklarni shug'ullantirish orqali siz ham quloqlaringizni qimirlatishingiz mumkin. So'lakni uzun qilib tuflash. Balki bu xislat haqida umuman eshitmagandirsiz. Til ostidan so'lakni uzun qilib tuflash gliking deyiladi. Bu g'ayritabiiy xislat emas, hamma insonlar so'lak ishlab chiqaradi dersiz. Lekin ilon kabi uzun qilib hamma ham tuflay olmaydi. Ha, insonlar ham ilonlar zahar sochgandek tuflay oladilar, faqat zahar o'rniga so'lak xolos. Balki sizda ham bunday hol kutilmaganda ro'y bergandir. Lekin bunday tuflash uchun so'lak bezlari hamda bo'yin mushaklarini a'lo darajada ishga sola bilish lozim. Qisqa qilib aytganda og'izni ochib chuqur nafas olib, pastki jag'ni oldinga chiqarib so'lak bezlarini qattiq essangiz, uzun ilonga o'xshab tuflay olasiz. Agarda buni uddalagan bo'lsangiz, sizda boshqalarda kam uchraydigan xislat bor. Bu bir vaqtning o'zida juda ham zo'r va jirkanch narsa. Mustaqil barmoqlar. Qo'lingizni stolga qo'yib, har bir barmog'ingizni bitta-bittadan yuqoriga ko'taring. Juda oson, to'g'rimi? Endi esa oyoqlaringizga qarab, oyoq barmoqlarini ham bitta-bitta yuqoriga ko'tarib ko'ringchi. Juda qiyin-a? Oyoqdagi bosh barmoqni ko'tarish juda oson. Hamma ham bunday qila oladi. Qolganlar esa baravarga harakatlanadi. Bunga sabab esa mushaklarni bu borada shug'ullanmaganligida. Bolaligimizdan qo'l barmoqlarimiz bilan ko'plab harakatlar qilamiz. Hamma narsani ushlab ko'ramiz. Yozamiz. Bu paytda qo'l barmoqlari aktiv harakatlanib rivojlanib boradi. Bu paytda oyoq barmoqlari esa juda kam sonli harakatlarni bajaradi. Shuning uchun ham ular kam harakatli bo'lib qoladi. Shu sababdan ham oyoq barmoqlarini alohida qimirlata olmaymiz. Lekin qo'li yo'q odamlar oyoqlarini juda yaxshi rivojlantira olishgan bo'lishadi. Ko'z soqqasini oldinga chiqarish. Arnold Schwarzeneggerni Marsga borib qolgandagi holatini eslaysizmi? Mars atmosferasi ta'sirida uni ko'zlari oldinga chiqib ketadi. Meni ham bu sahna qo'rqitib yuborgan. Dunyoda turli xil rangdagi, turli kattalikdagi ko'zlar bor, lekin bu ko'zlarni tuzilishi va joylashishi bir xil bo'ladi. Lekin shunday insonlar borki, ular ko'z soqqalarini boshqara oladilar. Ular o'sha filmdagi qahramon kabi ko'zlarni oldinga chiqara oladilar. Bunday insonlarning ko'zlarini joylashishiga jarohatlar yoki qandaydir kasalliklar o'z ta'sirini ko'rsatadi. Ayrimlar esa o'zlari shug'ullanishlari orqali bunday xislatga erishadilar. Lekin hamma ham bunday qila olavermaydi. Insonlar ko'p joyda bunga urinib ko'rsangiz, sizni aqldan ozgan deb o'ylashlari aniq.
qorinni ichiga kirgazish. Yigitlar ayrim qizlar nimalarga qodir ekaniga bir qarang. Yo'q. Bunday qizlar ichiga o'ziga sayyoralik kirib olmagan. Ular shunchaki qorinni ichiga kirgiza oladilar, xolos. Ular buni shunchalik qoyil maqom qilib amalga oshiradilarki, oqibatda ichki a'zolar qanday joylashganini kuzatish mumkin bo'ladi. Bolaligingizda qorinni ichiga torta oladigan insonlarni ko'p ko'rgandirsiz. Lekin yosh o'tgan sari tana tuzilishi ham o'zgarib boradi va oqibatda esa bu xislat ham yo'qoladi. Videoni oxirigacha kuzatganingiz uchun rahmat. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zingizda bo'lgan g'ayritabiiy xislatlar haqida kommentariyada yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.